mübarek, mübarek toy mübarek, toy kılaylık mübarek. Gün şamak gündür eykeylik mübarek, gün şamak gündür toy kılaylık mübarek. Toydur yılın bahar yaz, toy bilci candaz. Toydur yılın bahar yaz, bilci candaz. Onlara gülüşenler, yüzüne göçmez. Onlara gülüşenler, yüzüne göçmez. Mübarek toy mübarek, toy kılaylık mübarek. Toya ocalar kar yağar, git kızlara kalan kar. Toya ocalar kar yağar, git kızlara kalan kar. Karşına toya gelgenler, sen onlara sırdaş.
Yalanlar bir periş aşkının divanesi oldu. Garip berbat aklım
kılıp yazurluğa piş koyar. Gitmen deyip başkasına kuanma yazın kılıp yazurluğa piş koyar. Günüm bardır trilike süyeme canım alayım cesedimni hoş koyar. Günüm bardır trilike süyeme canım alayım cesedimni hoş koyar. Süleyman'ın hükmü gel bulsa o sende suyun hamı sağına gelse her günde. Süleyman'ın hükmü gel bulsa o sende suyun hamı sağına gelse her günde. Gündeyi ağrında, yerini teyinde, aldansa aldızdıra yalnız bana hoş koyar. Gündeyi ağrında, yerini teyinde, aldansa aldızdıra yalnız bana hoş koyar. Bu dünyanın lezzetinden el biter. Senden istesem bu senden geçer. Bu dünyanın lezzetinden el biter. Senden geçmezsem bu senden geçer. Bahil bilmez, bilmez navlun bir güzel. Cömert oğli aşk üstüne aşk koyar. Bahil bilmez, bilmez navlun bir güzel. Cömert oğli aşk üstüne aşk koyar. Cemile sen harami şaban aşkısın. Mümkün açlarsan bir günü duysan. Cemile sen harami şaban aşkısın. Mümkün açlarsan bir günü duysan. Nefsim kavrulup gelip şeytanına uysan. İman bilen abroyundan taş koyar. Nefsim kavrulup gelip şeytanına uysan. İman bilen abroyundan taş. İman bilen abroyundan taş. Assalomu alaykum aziz mehmonlar, aka ukalar, opa singillar. Ozodog'imiz 80 yoshga to'libdilar. Insonga hammaga emas, yorliq qilganiga, inoyat qilganiga Xudoyim ehtiros beradi. Kimki bir ishni ehtiros bilan qilsa, ana shu ish naqshli bo'ladi, sayqalli bo'ladi.
Jo'rabek Murodov qilgan narsa qo'shiqlardagi ehtiros. Ortiq Otajonov qilgan ham, Bobomurod Hamdamov, Otajon Xudoyshukurov, Almaxon Hayitova hozirgi yoshlarimiz orasidagi san'atkorlarni yurtga manzur qilgan, ma'qul qilgan narsa ham ularning ishlaridagi ehtiros. Ozod og'amizga Xudoyim shunday ehtiros bergan. Har bir ishini qilganida chin dildan, ixlos bilan, ehtiros bilan qiladi. Oddiygina zvukozapis emas, mana shu ovozni sayqallab yozish, uni avlodlarga yetkazish uchun turli naqshlar bilan hali reklama degan bizning yurtlarda mavjud bo'lmagan paytlarda bundan 50 yillar oldin reklamani birinchi bo'lib yoygan odam o'sha Ozod og'a bo'ladi. Mana Ozod og'a yaxshi ulug' insonlar bilan do'st bo'ldilar. Necha kundan beri, necha oydan beri Ozod og'aning yubileyiga bag'ishlangan televideniya ko'rsatuvlarini tomosha qilib kelyapsiz. Ehtiros birla umid daryosida shodmon bo'l. Fazli hikmat mulkining osmonida posbon bo'l. Keng fazolar qo'ynida tilsim topar o'g'lon bo'l. Xohi fozil, xohi shoir, xohlasang bog'bon bo'l. Qay hunar shavqida yonsang, avvalo inson bo'l degan shiorga amal qilib, yaxshi inson bo'lib keldilar. Ozod og'aga yana ham uzoq umr, mustahkam sog'lik, mo'l rizqi ro'z tilaymiz. 100 yillik yubileylarda siz ham, biz ham hammamiz bor bo'laylik. Mana bu yerda butun san'atkorlar, san'atga shinavanda bo'lgan insonlar jamlanishgan. Orison og'amizga, Shavkat og'a, sizga, jamoangizga qo'shiqlar navbatini beramiz. Hozir diktor yetib keladi. Diktor yo'q bo'lsa, mana biz diktor tayin. Yaxshi. Hazil. Mayli. Ana Jumvoy aka o'tirib bu yerda Giriyaning pirlari, Otajon og'aning do'stlari, Qoronboy Matroza, mashhur shoir, adib, dramaturg insonlar o'tiribdi. Vojan akamlarni ko'rdik. Shuhrat degan oshpaz ham bor shu yerda. Hammasidan bor. G'ofurlar kelgan, hammasi bir-biridan ajoyib insonlar kelgan shu yerga. To'n keldi, to'n. Yo'g'a, ya sizga. Lolaxonning Otajon akaning singlisi Lolaxonning o'g'li Otabeklar ham tashrif buyurgan. Oshiq erkanning o'g'illari ham o'tiribdi. Bu yerga insonlar hammasi bir-biridan aziz do'stlar. Yo'g'a. Endi sal bir turmasmi ekan? Yaxshi, rahmat. Bizlar betirga yaxshi. Kiydim deb qo'ya qo'y, kiydim deb. Tashab qo'yaylik. Kiydim. Ko'ppalam kiyimman. Belbolamma. Tursunbay Salamchi bilan bize şu Kamuzan aka Otajonlarning bu 80-yillardan keyin do'stlashganmiz siz bilan. Rahmat, sizlar ham yetirlik, sog' bo'lin. Yana san'atkorlar Shavkatbeklar bo'la boqing, endi bu aka ukamiz bular. Otajonning endi Shavkat ham Otajonning o'ng yonida, chap yonida turib, ukasinday, inisinday G'ofur bilan teng xizmat qilgan odam bu. Siz bo'lsa endi Otajon bilan tushgan suratingizning o'zi jahonga mashhur. Rahmat Shavkat, yaxshi sog' bo'l, sizlar ham yetirlik, Xudoyim omon. Yaxshi. Ana boshlangani do'stlar to'yning.
Tüm tozu kebin ağlam Nüviyanın baisi sürdür Harabı bir sarısaman Nüviyanın baisi sürdür Kibir sahip keramet Aslan idin edeşken Yürüsem her tarafça aykırmamlar vadide Kılıp yağdı ötken ömrümü Çemen al bir avaniydi Muhabbet namelerini Yağları sevsen zabaniydi Gönlüne yayıldı yavrum İşte bir
Gözümde tavalım Bayisi Emnesretidirler Ayağımda olsa bir kurban Çeşide etidirler Zaman aklı bu kanalımda Sebep katidirler Neçe yıldır bir aşıbi Zamanımdın edeşkenler Her kitaba hükümde Bilal'in hadisin yazdılar Her kitaba hükümde Bilal'in hadisin yazdılar Rişte-i canlarla iş ehli anım şiir yazdılar Rişte-i canlarla iş ehli anım şiir yazdılar Sırrı sırrı aşkım bilmeden bir kimseye Bu ne sırrı aşkım bilmeden bir kimseye İşare düşmüş ben seni sevdim diye ağladılar İşare düşmüş ben seni sevdim diye ağladılar Dönerler mescide Şahitler meykaneden Yüz döndürerler mescide Bir tarikatlarmış Kürkün doğru yolun ağzına Bir tarikatlarını Kürkün doğru yolun ağzına Cebri saldım incime Ey Fuzuli yâre ceray Cebri saldım incime Yâr Cebri avşa her dem muhabbet dağlar Yâr Cebri avşa her dem muhabbet dağlar Mana musiqiy tanaffusdan foydalanib aziz mehmonlardan ikki oz tilaklarni eshitib olsak. Mana bu yerda juda ko'p asarlar muallifi, she'rlarning, dramaturgiyaga doir asarlarning, tarixiy asarlar muallifi Quronboy Matrizayeva o'tiribdilar. Marhamat, kelishingizni so'raymiz. Mana davramizga yangi san'atkorlar, Ozod og'aning muxlislari, aslida Ozod og'a ularning muxlislari kirib kelmoqdalar. Mana yaqinda akademik unvoniga sazovor bo'lgan Xalqaro adabiyot va san'at akademiyasining akademik unvoniga sazovor bo'lgan Karimboy Rahmonov tashrif buyurdi. Karimboy kelib bir sazovlar taklif qilyapti bizdan. Qo'shiq ham aytib bersangiz. Qo'shiq ham
davra uchun qo'shig'ini baxsh etib bersin siz. Karimboy Rahmonov. Keling, marhamat. Quronboy ota, Matirzoyev, Muhammad Rizoyev. Assalomu alaykum. Aziz do'stlar, Ozodvoyni to'yiga kelgan og'aynilar, san'atkorlar. Men mana shu 87 yoshga kiribman. Lekin mana shunday anjumanda birinchi marta bo'lishim. Birinchi marta. Chunki bu yerda adabiyotni, musiqa san'atini, umuman san'atni tushunadigan barcha xorazmliklar bilan uchrashyapman. Xorazmni san'at qaymog'i bilan uchrashyapman. Shuning uchun ham men esimdan chiqmaydigan bir uchrashuv bo'lyapti bu. Ozodvoy bilan men bir 50 yildan beri do'stman, yaqin aka-ukamiz. Shu bir marta menga bir qo'shiq bergandi zapis qilib. Birinchi marta uchrashganda. Shunda Kamiljon akani bir qo'shig'ini berdim. Arg'umoq ostingdadir, dog'larni gez, bog'larni gez. Nagahan arg'umoq ostingda bo'lg'ay bo'lmag'ay. Qarchig'ay ilgingdadir, avlo ko'ngillar shahrini, nagahan ul qarchig'ay ilgingda bo'lg'ay bo'lmag'ay. Mana shu she'r mening Maxtumquli haqida keyin Kamiljon Atanasov haqida roman yozdim. Kamiljon Atanasov o'ldi, pyes yozdim va roman yozdim. Mana shundan keyin bu bilan Ozodvoy bilan aka-uka bo'lib qolamiz. Men Ozodvoyga katta uzoq umr tilayman, baxt tilayman. Maxtumqulining bir so'zi bor. Hali sog'liging qadrini bilgil, xasta bo'lmasdan burun, xastalik shukrini qilgil toki o'lmasdan burun. Bu yer qadrini bil, daryoga dolmasdan burun degan qo'shiq bor. Ana shuni Kamiljon aka aytgan. Agar shu Ozodvoydek tuzuq qazopislar bo'lmaganda Kamiljon akaning bu qo'shiqi uyindan yoki to'ydan tashqariga chiqmasadi. Mana qarang, Ozodvoyning qilgan ishlari bir o'qituvchining ham, bir bizlardek yozuvchining ham ishini, chunki bizlarni ham targ'ib qiladigan, san'atkorlarni ham targ'ib qiladigan odam bu odam. Shuning uchun unga mana bir kitobni olib keldim, Maxtumquli va Qur'on degan. Buni ishida shu Ozodvoyga kerak narsalarni berganman. Men uni mana shu Karimboy o'tiribdi yonimizda. Shu kungi kelgan haligi san'atkorlar hali uchrashib turibmiz bular bilan. Bizlarni yuragimizda bo'lgan endi shunday uchrashib bir vaqt bo'lmagan menda. Hozir bo'lyapti shu. Bo'ldi endi. Quronboy aka, rahmat sizga, katta rahmat sizlarga. Xudoyim shu mijozlarga bizga xizmat etdingiz. Hammangizga mana shunday to'y qilish o'tkazib nasib etsin. Bu Maxtumquli va Qur'on degan kitob yangicha talqin bo'lishi kerak. Juda ixlosimiz ketib turibdi, bir o'qib ko'rsak yaxshi bo'lar edi. Siz Beruniy haqida yozgan asarlaringiz trilogiya yozdim. Hozir Al-Xorazmiyakinda romanim shu mart oyini boshlarida chiqadi, xudo xolasa. Quronboy ota Ogahining bir so'zi bor. Keldi fununi ilm taslim senga. Qilmoq menga lozim bo'ldi ta'zim senga. Yo'q edi quvvat oyog'imda vali, keldim bosh ila olg'ali ta'lim senga. Sizday bu Juma akamday allomalar to'plangan joyga oyoq bilan emas, bosh bilan borsa arziydi. Marhamat. Yaxshilik aylagin, sen kuching yetguday. Shuhrating olamga tarqalib ketguday. Nomingni ham bashar to'ba tutguday. Top doim imkonini qil uni vaqtida. Fursati o'tmasa har neki yaxshida. Ozodvoy hech qachon bir vaqtdan, bir minut vaqtdan sarf qilmasdan xalq uchun xizmat qildi. Bir o'qituvchi, bir yozuvchi, bir shoirdan ustun ko'plarni yo'q. Chunki uni yozgan narsalari, ko'rsatgan narsalar butun olamga tarqalgan. Sizga salomatlik tilayman. Ozodam kam ochilishib turibdi, ha, qarang. Yoshi ketday bo'lgan. Odamlar shunday ardaqli bo'lsa, odamning umriga umr, sog'ligiga sog'lik, fayz qo'shiladi Jumaga, shunday emasmi? Bu Ozodvoy rahmat Quronboy aka. Bu haqiqatan ham birinchi zapischi. Bizlar buni O'zbekistonda tanilgan ozod zapis deb qabul qilamiz. Bu butun o'sha Kamiljon akamlarning ham, otajonlarning ham ashulalarni ayakka chiqargan odam. Bu ne только bu Tojikistonda Jo'rabek Murodov, Namanganlik Kamoliddin Rahimov,
Ha. O başka başka. Zeynep Xonlar var. Zeynep Xonları var. Tanıklı artistlerim. Ama bu hemmesinin o eşulasını rayapka çıkaran adam. Hey yaşan. Bunga sağlık. Ben köp gapirip oturmayman. Ama şu yerde oturttu beni Kerimbay'ı bana şagirtisiken buladı. Yani babam Muratlarga, atacalarga hizmet etti. Kerimbay o şu yerde oturdu. Şungam söz beremiz tutsun bay, doğru mu? Doğru. Ama sağlık selametlik tileyman, uzak ömür tileyman bo'ldi. Sizga ham. Jumoy aka, Karimboy bilamiz qo'shiqni qayil qilib qo'yadi, lekin so'ziga ham yomon emas. So'ziga ham usta, ikki so'z emasda tabriklab. Ozod og'a bilan qadimdan aka do'st bular. Marhamat. Assalomu alaykum aziz muhtaram mehmonlar, aka uka opa-singillar. Mana bugun Ozod og'amizni eng qadrdon akamizni tavallud ayyomlari 80 yoshlik yubiley to'ylarimiz bilan chin qalbimdan muborakbod qilaman. 50 yil bo'ldi Ozod og'amiz bilan yine salom alik qilib, bize sababi mana shu Ozod og'amizni bu tarixidan bilamiz. Hacıgan ustazdan tartıp Şehrazat'a, Kamilcan ustazdan tartıp bir anda ya hemme sanatkarlar, ustaz sanatkarlar bilen bağlılık insan bu. Aziz dostlar. Mana şu ben Daşovuz'dan Xorazm'a gelgen vaktinde okuşunu okup şu Ozod og'amni köçesinden baktımını tapkanman. Allah rahmet kılsın beni, ömür yoldaşım. Ranaxon. Şu Rənanı ham gelin kılıp bundan 50 yıl burun şu Taşovuz'a olib bargan. Şundan bir ara Ozod og'amizdan kol üzmedik. Mana şu bugün hem şu geleden imkaniyet bolmasam şu gün yine geldim ben poyza minib. Azgana betap bulduk. Xudo şifa berib yine qatarlarınızda man. Xudoyim size Allah Teala göroğlunu yaşını bergi. Ama 120 yaş yaşagan Xudoyim şu vaqtlardan gelip ben size tebriklemek nasip kılsın. Şurada köp insanlar bilen didarlaştık. Sizi bahananız bilen Xudoyim hemişe şundan bolsun. Sizi hemişe hemme sanatkar hürmet kıladı. Şu hürmetiniz boğan için ben hem geldim. Ama bir sebebi sizem düşünüp sağlığa qara Kerimboy deb aytdın, şundan köyünüm bolmadı meni. Xudoyim şu 100 yaşlara girip yeyilip yazılıp yürüyüsüz. Indi koldan gelince ben hazır bir cüp eşurla aytamız emellep. Özü eşurlam aytmam, sen öyle minmen deyen leke emelliymen. Bir emellep bir cüp aytıp beremen. Sağ oğay Xudoyim hiç kaçan kesel olman. Indi bir de bir şair ana Çapan napke. Avukat ev yatmasa gel tez. Size indi bir çapanmaz. Şöyle bir neşem hüsnü yarsız, bağda keyfi bulmagay dildarsız. Işk yolunu görmedim bimarsız, yarının vesli demez azarsız. Gülşen içine gül tapılmaz harsız. Gül üzeydip har derdim tartaman, zer alaydip har derdim tartaman. Ömürlerdir yar derdim tartaman, yar üçün ağyar derdim tartaman. Körmedim
Sevdim bir yarını ağyarsın. Meyvesiz hicrette kalmış armağan, eyleme medhini müciz beyan. Sen agah ezmi seyri bostan, bir menisbet kaddiye bağban. Serdir bu bağ ara reftarsın. Mevla-i Azam'ya hacet kalmadı, yar hicraniye takat kalmadı. Derdini çekmeye halet kalmadı, tel bozuldu dilde rahat kalmadı. Saye peyda bulmaya divarsın. Rahmi-u pervane hergiz yardan, çekmedi ferhat başında oradan. Min melametler bilen azardan, artılmaz temeyi ağyardan. Aşk-ı sadık nedirler aşık. İş istikbalin aga bulun, baht açken fardin aga bulun. Çüstün ikbaldin aga bulun, nadire ahvaldin aga bulun. İlm sahipler kimin hemyarsız, İlm sahipleri kimin hemyar. Siz ağlayın yar. Hiç kayırda hiç kaçan insanla insan vurmasın. Ağnalar şirketi feryadu tuyan vurmasın. Hiç kayırda hiç kaçan insanla insan vurmasın. Ağnalar şirketi feryadu tuyan vurmasın. Bildeniler ballığın, vicdan hemişe ağlamay. Başkarıp durgan seni, kalbinde vicdan vurmasın. Başkarıp durgan seni, kalbinde vicdan vurmasın.
halet uçuragay Bu hayat pastü belend Turli şehalet uçuragay Nagahan ustazını şagirdi nadan vurmasın Nagahan ustazını şagirdi nadan vurmasın Dediler mehman aziz Cay bir keyirler türden Dediler mehman aziz Cay bir keyirler türden Eskitip adab ketip Mehmanı mizban vurmasın Eskitip adab ketip Mehmanı mizban vurmasın Antışımdan tuzing Herden mukaddes saklanır Antışımdan tuzing Herden mukaddes saklanır Mümin hiç kimseni an vurmasın, an vurmasın Mümin hiç kimseni an vurmasın, an vurmasın Sağ ol, rahmet, aman bulunlar. Ana endi qo'shiq navbati Otabek degan yigitga beramiz. So'z tabrik navbati Ellikqal'a Bo'stondan kelgan aziz mehmonlarga Ozod og'aning eng qadrdon do'stlari, ukalari, qadrdonlari, bir-birlariga muxlislar. Hojivoy ayniqsa Ozod og'aga, Oshiq Erkin akaga, mana bu yerda Husayn Rahmonov o'tirdilar, noshir Xorazmning buyuk noshirlaridan. Ularga katta sadoqat bilan xizmat qilgan yigit. Hamisha hamma joyda Otajon og'a boshlangan yubileylarda ham, boshqa katta tantanalarda ham Hojivoy Sotliqov bosh qosh bo'lib yuradi. Xuddi Ozod og'aning o'zidek jon kuyar. Qayda u Sotliqov, Hojivoy? Kim? Ha, Hamid Navo. Shogirdingiz haqiqiy, ha? Hamid Navo, marhamat. Endi avvalo Ozod og'a deydigan bo'lsa, endi Hamid Navo bo'ldi endi. Yana kasbni san'at darajasiga ko'targan insonlar. Assalomu alaykum. Keling. Assalomu alaykum, keling. Ozod og'a, aylanib turing. So'z Hojivoy Sotliqovga. Farhod Ibodullayev. Qani keldimi? Ha, marhamat. Assalomu alaykum aziz do'stlar. Bugun nafaqat bu yerda o'tirgan, qatnashayotgan mehmonlar uchun balki butun Xorazm, aytishimiz mumkin Qoraqalpoq uchun ham bir quvonchli kun. Qoraqalpoq sog'liqlar uchun ham. Endi Ozod aka har ikki yilni farzandi desak adashmaymiz. Otajon ağa doğrusida gap ketganda hamisha qo'sh sohil bulbuli deb aytamiz. U kishini ulug'laganda shu ikki yilni biriktirib turgan bir daryo deb, uchinchi daryo deb nom qo'yilgan. Ana Ozod aka ham xuddi shunday. Hozir juda Tursunboy aka chiroyli tashbih aytdilar. Kasbni san'at darajasiga ko'targan deb. Yaqinda Tojikiston Hojivoy akang gaplashdi. Jo'rabek Murodov bilan telefonda gaplashib, o'zini tilaklarini aytib, men ham tilakimni aytishim kerak deb tilaklarini aytib, televideniyaga zapis qildirdilar. Ko'pchilik ko'rgan bo'lish kerak. Shu yerlardan mana bu kishini hurmati,
izzati o'rnida. Ozata 100 yoshga kiring. Rahmat, sizlardan birgalikda keldik. Ava. Bizni yine O'simboy aka doimiz hamisha aytib yuradi. Ozatan xazinabon. Bu xazina xonlarning xazinasida oltin saqlangan bo'lsa, Ozatangning xazinasida butun Xorazm san'atini asarlari hammasi shu yerda saqlanadi. Ish qilib, ana shu darg'alar hamisha darg'a bo'lib yuring, oqsoqol bo'lib yuring. Shu ikki elni hamisha birlashtiradigan shu ko'priklardan birisi bo'lib yuring. Ava, shu bugun bizni ustozimiz Ne'matullo Matkarimov Xudoyberganov 50 qalada juda ko'p yillar 4 yilda ishlagan hokim bo'lib kelishlari kerak edi. Bu kishi ham so'zni salomini yetadi, kela olmay qoldilar. Mana jiyanlar ham ishtirok qilyapti. Shu kishining nomidan bu kishi ham tabriklamoqchiman. Assalomu alaykum, hurmatli va qimmatli otaxonlar, opalar, ukalar, singillar. Mana bugun Qutlumirodlar oilasida katta quvonch va tantana. Ina og'am aytganing qo'sh saqil darg'asi. Bu Ozat akamning bobosi mening bobom bilan ishlagan. Bobom 100 yoshida qaytish oldi, Samandar bova. Akam Alloh rahmatlik 90 yoshida. Mehmet Köpür deb ot qoldirdi. Ava, akangiz ana shuning uchun akam aytar edi, ammo Ozatoy, yaxshi yuribmisan deb. Shu akam Alloh rahmatlik akam nomidan, oilam nomidan, shu mahallada Gulzor mahallasida istiqomat qilayotgan mingdan ortiq xonadon nomidan, o'z nomimdan, Ne'matullo Matkarimov nomidan, Xudoyberganovlar sulolasi nomidan sizga uzoq umr, sihat, salomatlik tilayman. Endi shu yerda aytganim uni akamni Ozatoy 50 ga girding belli olding. 60 dan otlading. 70 bilan yetalash kiysan, 80 bilan sakraysan, 90 dan bilan 90 kiysan, 100 bilan yuzlash kiysan. Hamisha shu sog'lik, salomatlikda to'ylar ulashib, uzoq umr shu Allohning bergan yoshini quvnoq, go'zal yangi O'zbekistonda yangicha hayot qurib, berdan bo'lib sog' salomat, chuqliqlarni, oqtiqlarni hammasini o'ylantirish sizlarga nasib etsin. Shu mashaqqat bilan yurib elib topaslar, hammasi yaxshi kunlaringizda, to'ylaringizda buyursin. Rahmat. Endi yana bir menda bo'ynimda qarz bo'lib qolmasin. Bizning hokimimiz Valijon Niyozimbetov hozir Xitoyda. Bo'lmasa sizga va'dasi bor edi. Tabriklab yurardi ham. Unda turib tabriklab, shu kishi nomidan tabriklaysiz deb. Salom. Hamma aytilgan ezgu niyatlar ro'yobga chiqsin. Ko'ri gap sotib turibman, ta'mini tushirman, bo'ladigan yeridan. Butun Qoraqalpog'iston, butun 50 qaloliklar nomidan ehtiromimiz sifatida kichkinagina sovg'amizni qabul eting. Siz Xorazmga, O'zbekistonga, Xorazmga qanday qadrli bo'lsangiz, bizni Qoraqalpoq uchun ham shunday qadrlisiz. Rahmat Ajoy, rahmat Farhod ağa, rahmat 50 qaloliklar. Ozod ağa, aytib. Otajon aka aytdi, aytib deb ha, yeshang. Shogird magar Shayxul Islom, magar qozidir, ustoz rozi ersa Tangri rozidir degan. Hamidjon shogirdingizdan ko'nglingiz to'qmi? Ana dim to'q bo'lsa dim so'ylaydi shu yigit, marhamat. Ömürbek shogirdimga mikrofonni berishdan oldin Hamidga so'z beraman, marhamat. Rahmat. Assalomu alaykum aziz mehmonlar. Mana Ozod akam ustozimiz bugun bir katta bir yubileyda mana barcha insonlar kelib tabriklab turibdi. Ustozini mana shu tavallud ayamingiz bilan tabriklayman. Sizga uzoq yosh tilayman. Mana Qoraqalpog'istondan, Turkmanistondan hammasidan kelib tabriklab turibdi. Endi biza yani bu chaponni sal ertaroq kiyib qo'yibmiz ekan, lekin ko'nglimiz lekin ilohim joningiz omon bo'lsin. Sog' salomat bo'lasiz. 100 yoshingizdan kelib hammamiz Qoraqalpoqdan, Turkmanistondan hamma joydan kelib tabriklab yurmak nasib etsin. Yaxshi insonsiz. Rahmat katta. Tursunboyga. Rahmat sizga ham ijodiy muvaffaqiyatlar tilaymiz. Juda yaxshi Hamidjon. Hamma sizni xursand bo'ladi. Hamma ishlaringizni, o'zingizni ham, suratingizni ham, siyratingizni ham maqtaydi odamlar.
Kuru bana giyize vermesin. Benim akır indi ustalı şehirlerim giyiziyin akır. Onda büyüte takın. Bizlere bir giydirip koyuyorum, 2-3 mertte giydirseniz bolaveradi. Ana navbat Ömürbek Shomurodovga mening shogirdim. Rahmat. Haqiqiy hurmat qiladi. Shogirdlardan Allohdan qaytsin. Rahmat. Rahmat ustoz, salomat bo'ling. Tursunboy aka Abdullayev, mashhur boshlovchimiz, mashhur salomchi og'amiz, ustozimiz. Rahmat. Mana davom qildirdik Hamidjon og'a Sapayev shogirdlariga. Mashhur madaniyatimizning, san'atimizning fidoyisi, ko'plab yoshlarga ustoz bo'lgan. Bularga mana chopon kiydirlar, 80 yoshga yetkaysiz iloyim. Yoshlarni bilsin. Gigant ustozimiz bu Ozod Hayitov, Ozodvoy Zukazapistitlar buni bu Ozod akamni bormagan davrasi, bormagan hovlisi, bormagan to'ylari, bormagan mana shu konsertlari qolmagan. Ustoz juda zo'rsiz. Bizler Kamiljon akanın paytasını alıp Atacanan bilen dünyanın hem yerini görgenmiz. Havas qilamiz. Dunyo kezgansiz. Komiljon Otaniyozovning duolarini olgan. Komiljon Otaniyozov bu akamizni xonadonlarda ota do'sti sifatida qatnashganlar. Chunki ana shu otalari bilan bordi keldi qilganlari. Nafaslarini eshitgan, u kishilarning qo'llarini yuvdirgan, savoblarni olgan kishi. Iloyim sog' salomat yurgaysiz Ozod og'a. Mana chaponlar muborak bo'lsin. Ajoyib aka Sotliqov Qoraqalpog'istondan mana ajoyib shogirdlari, do'stlari, qadrdonlari, zamondoshlari. Tabriklaymiz. Sen hem şehirdim. Rahmat ustoz. Rahmat. Ben yaşıma girip ötüp 100 yaşlarını görgüsü ahir. Hav şehirlerim. Birgalikda. Ben şu Kamiljon aka Hacıkan baş yerazı boğalarını ruhundan payta veremem benize. Öyle besip baş olabilir Xudayim sizlerini 100 yaşlarınızda benim katnaşkıyım. Rahmat ustoz. Rahmat. E'tirof va hurmatlaringiz Allohdan qaytsin. Tabriklaymiz. Yana kimni chaqiray? Qadrli do'stlar, hammangizga xayrli kech. Bugungi oqshom juda ham tabarruk insonlar, xalqimizga manzur bo'lgan, o'zining ijodiyoti bilan, amaliyoti bilan, chiroyli gavdasi bilan, so'zlari bilan hammamizning dilimizdan joy olgan Ozodvoy Hayitovning 80 yoshlik to'ylari. Bu to'y tabarruk to'y. Iloyim hammaga qutlug' va muborak bo'lsin. Mana shu davrada qatnashayotgan ko'pchilik insonlar san'at bilan aloqador, ko'pchilik shogirdlari mana san'atkorlar davrada. Otabek Sodiqov davraga chiqdilar. Biz mana shu shogirdimizga, zamondoshimizga katta omad tilaymiz. Davramizni chiroyli taronalarni Otabekjon davom qildiradi. Yonidagi ustozlarga hammasiga omad tilaymiz. Shavkat og'am mana dadalari yonlarida, yigitlarimiz Karimboy Rahmonov ashula aytdilar ustozimiz, Qoraqalpog'iston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist, ustozga ham katta rahmat aytamiz. Ozod akamning haqiqiy uka do'stlari, qadrdonlari. Bo'lmasam hammani dasturxonga taklif qilamiz. Hozircha ustozni Ozodvoy Hayitovni tabriklayotgan mehmonlar safi keng. Chunki qancha yillar davomida xalqimizga ma'naviy go'zallik ulashgan kishi bu. Ijodiyotda ashula kuylamasa ham, she'r yozmasa ham, kitob yozmasa ham, lekin musiqani anglagan, san'atchining dardini bilgan, dilini bilgan bu insonga biz ta'zim qilmasak bo'lmaydi. Chunki mana qaysi joyga bormasangiz, qaysi joyga borsangiz, qaysi viloyatga borsangiz, qaysi tumanga borsangiz, qishloqqa borsangiz, Ozod Zukazapistov hamma doniydi. Iloyim bu ustozimizning bugungi erishgan go'zal mana shu ma'naviy shuhrati ilohim bardavom bo'lsin. Hali birdan baquvvat iloyim 100 yoshda ham navqiron bo'lib ana shunday davralarda mehmonlarni chorlab turmoq nasib etsin. Qoraqalpog'istondan To'rtkulchi og'alarimizni taklif qilamiz. Mana bu yerda hurmatli Qoraqalpog'istonda xizmat ko'rsatgan jurnalist ustozimiz Mamasal akam Masharipov bor. Ularning yonlarida qadrli kuyovjonlari bor, hurmatli Otajon Xudoshkurovning kuyovlari bor ekan. Otabek og'am, keyin yana bir qadrdon akam Nuraddin akam bor ekan. Keyin Otajon Xudoshkurov nomidagi davlat muzeyi bor. To'rtko'l shahridagi Madaniyat saroyida joylashgan. Ana shu muzeyning rahbari, direktori Yo'ldosh Oyog'a ustozimiz ham mehmon bo'layapti. Umuman to'rtkulchilarni taklif qilamiz. Tezlashamiz. G'ofurjon og'am ham bor ekanlar, tabriklaymiz. Keling. Endi ustozning iziga iz bo'lgan Otajon akamni nafasini ham, shu jismi ko'rinishini ham shu kishilar saqlab kelayotgan mana shogirdlar. Bular Ozodvoy og'am bilan ota bola bo'lib qolganlar. Ham ustoz shogird bo'lib qolganlar, qadrdon bo'lib qolgan. Ustoz boshlang. Assalomu alaykum.
aziz davra ishtirokchilari. Mana bugun juda katta tadbirda ishtirok etyapmiz. Otajon do'stimizning yoshlikdan do'sti. O 50 yillik Ozodjonning 80 yilligiga kelib o'tiribmiz. Hammangizga muborakbod bo'lsin. Ozodjon shunday naql bor-ku, do'st bo'lish oson, uni saqlash qiyin. Mana 50-60 yildan beri do'stlikni saqlab kelyapsiz. Ozodjonning mashhurligi bu hali texnikalar mavjud bo'lmagan vaqti, televideniya, magnitofonlar bo'lmagan vaqti, o 55-yillardan boshlab mana shu mashhur sazandalarni, ashulachilarning so'zlarini yozib, mana bugungi kunga yetkazishda hissasi katta. Ota bunday qaraganda Qoraqalpog'istonning 4 kunli, 1 kunli 50 qalani shunday ko'prigi bu. Otajon sabab bugun mana Qoraqalpog'istondan juda ko'p yigitlar kelib o'tiribdi. Bu Otajonning sababidan, Otajonning Ozodjon bilan do'stligi sababidan. Agarda Otajon bilan do'st bo'lmaganda, Otajon bilan bir qatorda shuncha yurmaganda, Turkiyaga qachon borsa, Otajonning tadbirlarida yugurib, biza o'tirib qolaveramiz, yugurib xizmat qiladi. Oilasida, tadbirlarda mana Ozodjonga uzoq umr tilayman. Biza bir guruh Otajonning do'stlari, og'aylari, ukalari bilan kelib o'tiribmiz. Meni yanimda mana Otabek, Otajonning eng yaqin do'sti, Lola Yo'ldoshovning o'g'li. Bo'lamakayni hammangiz bilasizlar. Endigi so'z mana shu jiyani Otajonning Otabekka. Ozodjon, assalomu alaykum, yana bir bor. Bugungi tavallud ayomingiz muborak bo'lsin, oqsoqol. Sizga yana To'rtko'l tuman hokimligi, Madaniyat va ma'rifat markazi bölümü, To'rtko'l tuman bölümü, qolaversa nuroniylar jamiyati, qaysi sizga yaqin tashkilot bo'lsa, hammasidan katta salomlar olib keldik. Katta tabriklar bilan keldik, sovg'alar bilan sizga 100 yosh tilaymiz. Kamida ya Karimboy aytdi 120 yosh dedi. Xudoyim uzoqdan beravergay. Hozir Rahmat Otabek, men endi bilaman, Yo'ldosh aka degan vaqtida Kamiljon aka keladi. Kamiljon akanda Darachit bosi, Lolapan akasi, Rustam deraversin. Anvar hammasini yatgan jannat olsun. Rahmat. Lolapamam sog', bu ketki yaxshi. Rahmat, qadrdonlar, juda ham ajoyib. Ismoil aka boshlang. Assalomu alaykum, hurmatli tadbir qatnashchilari. Ömürbek aka juda yaxshi tilaklar aytdi, do'stlarimiz. Ozod agamni 70 yilligini ham tabrikladik. Yine darrov 10 yil o'tib ketdi, 80 yosh bo'ldi. Shu 80 yoshini ham tabriklab 90 bo'lsin, 100 bo'lsin. Bu ya ikki saqil, Atajon agamni ikki saqil bülbülü deyendi. İki saqilni farzandi Ozod agamim. Şu ikki saqilda ne tedbirler olsa To'rtko'lda, Qoraqalpog'istonda hammasine qatnashadi. Ozod aga size müstahkem sağlık, uzak ömür, 90 100 yıllıkni tabriklab o'tirish bizlarga nasib etsin. Rahmat Ismoiljon aka. Tashakkurnoma, bunday faxriyorlik nimalarni uyda o'qib yuradilar. Rahmat. Alloh siylasin. Tuman hokimligi nomidan kelgan ekanlar, qabul qildik. Assalomu alaykum ağa. Karimboy rahbarga katta rahmat aytamiz. Giydirishmani boshladi bu. Ana endi 4 kunlarni giydirib turibdilar. Xudo qalasa 1984 yil edi. Ozdan bilan tanishganimiz. O ham Otajon ham sababchi bo'lgan. Ozda Xudo qalasa 70-80 100dan ortiq yosh bo'lmas edi. Xudoyim bergan yoshini yashab, artıq çoxlar raytini görüp birgeyiz. Aman bo'lin, sağ olun. Yo'ldosh og'am gapirdilar. Otajon Xudoshkurov muzeyi direktorlari. G'afurjon akamni gaplatmasak bo'lmaydi. Mana Otajon akamni qadrdonlari, jigarlari. Ozod aka. Yaxshi. Saçıma fark et. Otajon agam. Hey, ben 88 yıldan çıkanda qop-qoraydi. 100 yaşınıza girganda shunda bize az 70 kun ko'p yashang. Rahmat, salomat bo'ling. To'rtko'lchilarimizga, Qoraqalpog'istondan kelgan aziz mehmonlarimizga chin ko'ngildan minnatdorlik bildiramiz. Qani Nuriddin aka, marhamat. Asla 100 yoshlarga giring.
tabriklaymiz. Ailemiz namından sizni tabriklayman. 100 yoshlarga giring. Aman bo'lin, bir asrlik umrni tilab turgan akalarimizni iloyim hamisha yo'llari ochiq bo'lsin. Ikki el orasidagi ma'naviy ko'prigimiz mushtarak bo'lib, doimo ezgu amallar bilan, yaxshi qadriyatlar bilan, an'analar bilan davom qilsin. Endi qadrli do'stlar, qadrdon qarindoshlari, quda buvalari bu yerda Gurlarlik ustozimiz bor. O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi Ozod og'a Jonibekov. Ozodjon og'a, sizni taklif qilamiz. Choponni olib darrov keling. Yangi bozorlik ustozim bor. Mashhur Pahlavon Mahmudning shogirdlari qadrdon Rahimboy aka Sherjonov. Keling ustoz. Assalomu alaykum, hurmatli davra qatnashchilari. Bu Azat Hayidovni hamma Xorazmda, O'zbekistonda, butun dunyoda taniydi hammani. Moskvada ham taniydi, Toshkentga borsa ham taniydi. Nima uchun? Chunki bu odamga bir yaxshi gap aytish kerak. Nima ekanini deb o'zim bilaman, aytaman oxirida. Chunki Azat Hayidov bilan bizlar qudamiz. Qarindoshmiz. Mening qizim unda, uning qizi bizda ana shunday qarindoshmiz hammamizda. Yosh vaqtda birga o'sganmiz. Buning hunari ko'p. Gurlarda kichkenta yigit vaqtida kelib soat sotadi. Soatlarni hamma qilsa remontini biladi. Kalla ishlaydi. So'ngida keldi-da, zo'gazabis ochilgandan keyin, bu yoqda soatdan yaxshiroq ekan bu deb turib o'tdi. Shuni o'zi mana qarang, bugun davraga qarang. Davrada Azodning zapissiz uy yo'q. Bu qancha lenta uyinda bo'lsa, 50% mening uyimda. Tug'ilgan kundan keladi, aqtiq qilsam keladi, 4 lenta ko'tarib ketadi, aytsan hammasining lentasi mening uyimda turibdi. Shu lentalarning hammasini eshitsang odam dam olasan. Bu shu klassikani biladi, artistlarni biladi. Endi aytib o'tadigan bo'lsak, Hajixon aka, Baltayev, Nurummat aka, Almaxon Hayitova, Azamat Atajonov, Rahmatjon Qurbonov, o'sha Karimboy Rahmonov, aka Ishjonovlar, xullas Almaxon Hayitova hammasini shularni aytadi, lekin bir yerda uni targ'ibot qiladigan odam yo'q edi. Bu respublikada ham yakka yegana buniki deb o'ylayman. Yakka yegana zo'gazabi birgina bo'lgan desa, g'apirsim. Nima uchun? Xorazmdagina shu yigitlarning hammasini ovozini olib, shuni targ'ibot qilish mening ishi. Chunki ularni hech kim tanimasam, shu lenta orqali tanib, ular hammasi bir quvonib, boshqa bo'lib, xalqqa tanigan odam. Uni yozuvchimi kechasini uyda ziyofat berib, artist chaqiradi. Bir misol aytaman. Ana Namanganli Kamoliddin Rahim chaqirdi. Bir 15 jo'rasini chaqirdi, men ham chaqirdim. Men kolxozda edim. Kelib o'tirsak, yonboshlashib o'tiradi, Kamoliddin 45 minut to'xtamasdan ashuladi uyinda. Undan keyin biroqlar Rozmat Jumaniyozov meni yonimda o'tirdi. Endi uni tanimas ekan. Kamoliddin men yonimda o'tirdi, undan keyin o'tirib divondan tushib keldim. Kamoliddin, bizlardan bir hafiz bor. Kichkina hafiz. Shu bir ikki ashula aytsa, bo'laveradi, bo'laveradi dedi. Shunday qildidan haligi Kamoliddin meni yonimga kelib o'tirdi. Bir vaqtlar Rozmat aka turdidan so'raladim ikkisini, uchovi yetib bir yerda Hajixon Baltayev etib, bir notadan ikki notadan o'tib ketdi-da. Kamoliddin yonimda o'tirgan, yonboshlashib o'tirgan. Undan turibdi, Ozod aka kim bu dedi. Tanimas ekan-da. Bu Rozmat g'oyib deb aytadilar, Rozmat Jumaniyozov deb aytiladi. Bu hafiz shunday, meni Namanganga olib chaqiradi, o'zim bir aytiraman deb ko'p narsani tilaktirib qildi. Endi bularning hammasini gaplayversak, Azodning ishi juda ko'p. Shuning uchun menda birgina narsa bor. Azod, agar seni misol uchunda shuncha narsani targ'ibot qilgandan keyin agar davlatda bir shunday fikr bo'lsa, bir ne bo'lsa, hamma zaslujni xizmat ko'rsatgan artistlarni og'asan lentaga. Sanadam agar bo'lsa shunday xizmat ko'rsatgan targ'ibotchi bo'lsa, shu Azod ham berish kerak edi menda. Shunga siz to'g'ri, shuni odamsiz.
unutmamız yatsız. Çünkü hem artistler zuvan yagan, hemmesi. Sizgeden bergende hükümette bozar şu targıbatçı dendi. Siz şulardı targıbat edip, ulardı köterip, yürüp, ular ailesini bakıp oturup sizin arkanızdan. Doğru mu? Corabek Muradov Yüce Kore'ye gitmişlerden telefon etti. Gelenden ki size zuvan yapma. Maçtım bana gerek miydi dedim. Şu zuhane basattım cayna şerittimizde şunda boz kerak. Çünkü Özbekistan Taşkent'in kaç yerinde yakşı artistlerge zugaz hep senikinden zorda. Lekin bar olsam şu artistleri çakırıp targıbat etmez akır. Harazm'ın artistlere, Taşkent'in artistlere, Corabek Murat'tan taca, Rusya'dakilerdi, Lentalarda hep geldim, Moskova geldim, Samoyotlarda hep gelip bana körsettim, ben pens lentalar satıp aldım benim. Ha, şunda halkta üyüne getirgensen. Şunun için bugün hemme kuanıp oturdular. Sana göreğlerin yaşını versin, dostluğumuz ebedi olsun, bağlarını sağ selamet versin. Oğulların hem mehnetkeş, özün hem mehnetkeş oluşun amat dilemen. Rahmat Ozodjon og'a. Jonibekov qudalari qadrdon san'atchi navanda ustozimiz gapirdilar. Chin ko'ngildan minnatdorchilik bildiramiz. Rembo akam Sherjonov. Ustoz, marhamat. Endi mana Ozodning bizdagi aqtiqlari ikki aqlig'i meniki. Bunda birisi qara, diğer Babaniyar belki. Ama o'tgan kun Baqaga beraqa yuridik bitirib kelib diplom bilan ishga kiryapti. Prokuraturaga. Bu indigil bitiradi. İkki aqtiq, shuning aqtiqlari. Daniya diyar. Endi inda tashab qo'ydim buni yetishtirib. To'p sanam ber. Rahmat, Alloh ziyoda qilsin. Rahmat, rahmat.